Doda, man taniysizmi? Ha. Taniysizmi? Manga подписка bo'lganmisiz? Подписка bo'lganlarchi, подписка Katta bo'lganlar. Rahmat. Umringiz uzun bo'lsin. Mani yoshimga kirib 90 ga kirdim. Mani yoshimga kirib yuravering. Amin. Doda, duo qilib qo'ying. Hop. Подписка shart emas, yoshingizga yetib yuring. Kiring. Katta rahmat. Nima qilasiz endi buni? Qarigandan keyin pul kerak. Atrofingiz hammasi magazin. Yeysiz, yashaysiz. Bo'ldi. Katta rahmat, bolam. Duo qilib qo'ying. Mani yoshimga kirib mandan o'tib ketdi. Qayerda maydalaysiz buni? Mana bu yerda bank bor. Hey! Dodajonim, yoshingizga yetib yuringlar. Men sizni buni bilmaysiz. Qayerda alishtirasiz deb yuruvdim. Bo'ldi. Nevaralarga bermang. O'zingizga ishlating ekan, o'zingizga, nevaralarga bermang ekan. Hop. Doda, o'tiring, yoshingizga yetib yuraylik. Bismillah. Amin. Duo qiling. Qiblagohim, Amin. buzrukvorim, siz mo'tabar jonim dadam. 90 ga kirib yuziga Amin. qilib yuring. Alloh. Права bormi 90 da, doda? Hey. Права mi? Права m bor. Mashinam ham bor edi. Oho! Mana sizni yana bitta mashina. Doda, Ov. pulingiz qani, olib qo'ymadimmi? Ha? Pulingiz qani, olib qo'ymadimmi? Bilmayman. O, ana. Bo'ldi, pulingizni olib qo'ymayman. Barakasini bersin. Charchamang. Toshkent oltin olma, duo ol deyishadi. O'zingizni asrang, doda. Qarang, kameralar rivojlanib ketgan hozir. Hozir radarlar ham rivojlanib ketgan desam, ha. Toshkent, dodamni yoshlariga yetib yuraylik. Umrlari uzoq bo'lsin. Подписка bo'lish shart emas dodamlarga. Dodamlar yashab bersalar bo'ldi, bizadagi yosh avlodlar uchun. Toshkent ko'chalarida. Bom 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 qilib tashlaymiz. Toshkentga.